O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022-yil 12-apreldagi 178-sonli qarori bilan eski namunadagi haydovchilik guvohnomalari hamda avtomototransport vositasini ro'yxatdan o'tkazganligi to'g'risidagi guvohnomalar ularning berilgan sanasiga muvofiq, ya'ni 2010-yilgacha berilganlari 2023-yilning 31-mart kuniga qadar, 2010-2012-yillarda berilganlari 2023-yilning 30-iyun kuniga qadar, 2013-2015-yillarda berilganlari 2023-yil 30-sentyabrga qadar hamda 2015-yildan keyin berilganlari esa 2023-yil 31-dekabr kuniga qadar yangi namunadagisiga almashtirilishi majburiy etib belgilangan. Eslatib o'tamiz, almashtirilishi belgilangan muddatidan o'tgan eski namunadagi guvohnomalar haqiqiy emas deb hisoblanadi. Hozirda respublikamiz miqyosida 2 milliondan ortiq haydovchilik guvohnomalari, 557 mingdan ortiq avtomototransport vositasini ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risida guvohnomalari hanuzgacha yangi namunadagisiga almashtirilmagan. Hurmatli fuqarolar, agarda siz ayni damda yaratilgan qulayliklardan unumli foydalanib, eski namunadagi guvohnomalarni yangisiga almashtirib olsangiz, muddat yaqinlashganida kuzatilishi mumkin bo'lgan noqulayliklar hamda uzundan-uzoq navbatlarni yuzaga kelishi kuzatilmaydi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi, Jamoat xavfsizligi departamenti, yo'l harakati xavfsizligi xizmati eski namunadagi haydovchilik guvohnomasi va avtomototransport vositasini ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnomasi mavjud fuqarolarni ushbu murojaatga e'tiborsiz bo'lmaslikka chorlaydi.